O'tkir aka! O'tkir aka! Ha, Pastga tushing 2 minutga. Hozir, hozir tushaman. Ha, nima kelding, nima gaping bor? Akam siz bilan gaplashmoqchilar. Odamlar nima deb o'ylaydi, sen bilan gaplashganim yetadi. Yo'q, tushunmadingiz. Biz gaplashimiz bilib qoptilar, kimligingizga qiziqyaptilar. Bo'pti, mayli, alvida akang avvalroq nima qilasan? E, O'tkir aka, sevgimiz uchun kurashmaysizmi? Kurashga uncha jo'g'roqmanda, narda parda bo'lsa, lekin tashlab qo'ydim, yutaman aniq. Iltimos, O'tkir aka, mani desangiz gaplashasiz. Faqat akam bilan gaplashayotganingizda ehtiyot bo'lib gaplashing. Akam boks bo'yicha jahon chempioni. Men sizdan xavotir olaman-da. Bo'pti, men o'qishga ketdim. Faqat o'zingizga qarang, xo'p? Akang bilan akang avvalroq nima qilay? Mashina eshigi ochilib hech kim tushmadimi? Ey, men bu yoqdaman. Bu singli sizni vahima qilib turib haligi boksdan chempion degandi, mini boksdan borganmisiz deyman. Singlim bilan gaplashishingdan maqsading nima? Maqsad endi qarayman jo'ra. Ya gaplash gaplash tashlab ketaman, uylansam uylanaman. Vaziyatga qarayman xullas. Ey, sen bilan ukam kelib gaplashadi. Meni vaqtim kamroq. O'zingga o'xshab vaqtim toza kamma deymanda, ha? Ey, burgani ham kichkinasi yomon chaqadi. Ey jo'ra, bor bor bor, boshqa joyda chaq jo'ra. Mana shu mayda chuydalar mana shu maqol yodlab toza jonimga tegdi-da. Buni o'zi kim, ukasi kim? Ey, murabbo. Ey, aka. Menga qara, opam bilan gaplashayotgansanmi? Eshitishing tayri bormi o'zi? Menga qara, opam menga xafa qiladigan bo'lsa, Qo'l qo'limga ol, ey. Men o'zimdan kichkina urmayman, bilib qo'y. Bor hani, burgancha, ey, akang chaqir bu yoqqa. Ey, ey, ey. Pochcha hurmat yo'qmi? Who let the dogs